Xo'p, demak, bugun 3-chi darsimiz kompyuter ekranini olib chiqaman hozir. Hammaga ekran ko'rinayotgan bo'lsa, agar va ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, bitta-bitta gruppaga plus qo'yaveramiz. Ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, kompyuter ekrani ko'rinayotgan bo'lsa, agar. Xo'sh, gruppaga plus qo'yaveramiz. Yaxshi. Xo'p, esingizda bo'lsa, o'tgan darsda kishilik almashinuvini o'tishga harakat qilgandim. Internet bilan muammo bo'lganligi sababli darsimiz qolib ketgan edi. O'shaning uchun bugun o'tib beraman. Bugun 3-chi darsimiz va bugun kishilik almashinuvlari va speakingdan o'sha eng ko'p ishlatiladigan o'sha savollarni ko'rib chiqamiz. Question types, ya'ni savol turlari va bitta savol turini, ya'ni do you like ni bugun o'rganib, o'sha zerkarli javob bermaslikka harakat qilishni o'rganamiz speakingda. Xo'sh, yaxshi. Kishilik almashinuvi haqida qisqacha tushuntirib bergandim. Kimda ma'lumot bor? Kimdir qanaqadir ma'lumotga ega bo'lsa, mikrofonda o'qib tushuntirib beringlar. Keyin o'zim ham tushuntirib berishga harakat qilaman. Personal pronouns. Personal, ya'ni bu kishilik, ya'ni shaxsiy yoki shaxs degan ma'nosi, pronoun bu olmosh, ya'ni kishilik almashlari. Xo'p, kimda ozroq bo'lsa ham tushuncha bor kishilik almashlari haqida. Agar hech qanaqa ma'lumot bo'lmasa, bitta-bitta minus qo'yamiz va o'zim tushuntirib berishga harakat qilaman. Agar kimdir nimanidir bilsa, mikrofonni yoqib aytishlar mumkin. Xo'p, demak, kishilik almashinuvlari o'tilgan bo'lsa, agar 2-chi darsimizda bugun to be fe'lini to be fe'li haqida kimda ma'lumot bor? To be nima? Bemalol mikrofonni yoqib aytishlar mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To be fe'li bo'lmoq ma'nosida keladi, ammo u olmoshlarni bildirib keladi. Masalan, I ga am, B ga are yoki he she it ga is. Shunday kishilik olmoshlarni bildirib keladi. Xuddi shunaqa. To be, ya'ni bu bo'lmoq deb o'zbek tiliga o'giriladi, o'z aytgandek. Va bu fe'l boshqa fe'llardan farqi, masalan, work ishlamoqdan farqi yoki deb bormoq, umuman olganda boshqa fe'llardan farqi shundaki, bu fe'l ish harakatini ifodalamaydigan yagona ingliz tilidagi fe'l. O'zimni olganda fe'l nima? Fe'l o'zbek tilida bilamiz, kimdaki ona tilini yaxshi o'qigan bo'lsa, fe'l bu nima qilyapti, nima qiladi so'roviga javob bo'ladigan so'zlar bu fe'l bo'ladi. Masalan, olma, shahrisabz, bormoq. Uchta so'zdan bittasi qaysi fe'l? Ya'ni bormoq, ya'ni nima qilyapti so'roviga javob bo'lyapti. O'shaning uchun bu fe'l. Olma va shahrisabz bu joy nomi, qayer va nima so'roviga javob bo'ladi? Bu otlar. Demak, biz hozir fe'lni nimaligini bilib oldik. Ya'ni bormoq, ishlamoq, o'qimoq, o'rganmoq hammasi bu fe'llar. Lekin ingliz tilida shunaqa fe'l bor ekanki, bu to be fe'li, ya'ni ish harakatini ifodalamaydi. Shunchaki siz yoshimizni aytganda, qayerdaligimizni aytganda, ismimizni aytganda va hokazo umumiy qoidasi ish harakatini ifodalamaydi. Masalan, bitta example qiladigan bo'lsak, masalan, I work in a bank bo'lsa, ya'ni men bankda ishlayman degan gapni oladigan bo'lsak, bu yerda fe'l qaysi? Workmi, bankmi? Xo'sh, bu yerda fe'l work, ya'ni ishlamoq, bu yerda ish harakati ifodalanyapti. Bu gapda bizga fe'lni, ya'ni to be fe'lni ishlata olmaymiz. Chunki mana bu yerda work degan fe'l bor va bu fe'l nima qilyapti so'roviga javob bo'ladi. To be fe'li esa mana shu narsani imkon qiladi. Shunchaki siz yoshingizda aytganda yoki birorta bir joydaligingizda aytganda ishlatishimiz mumkin. Masalan, men bankda ishlayapman, mana shunchaki men bankdaman deb aytmoqchi bo'lsangiz, I am in a bank bo'lyapti. Bu yerda shunchaki siz bankdaligingizni, qaydaligingizni aytyapsiz va mana bu am
to be fe'lidan ishlatyapmiz. Ikkalasini farqi shunda, boshqa fe'llardan farqi ish harakatini ifodalamasligida. Masalan, mana bu yerda example bor Roundup kitobida. Hello I'm Ben, who are you? Kim tarjima qiladi? Xo'sh. Kim siz bo'ladi? Xuddi shunaqa, hello ya'ni salom, I'm Ben, men Benman, who are you? Sen kimsan? Yoki siz kimsiz degan savoldan bizlar so'roq shaklida are'ni oldinga chiqaramiz yoki am yoki is ni gap egasiga qarab, gap egasi you bo'lganligi uchun bizlar you ga to be fe'lini, ya'ni are ishlatamiz. So'roq gapda am izar oldinga chiqadi va who bu yerda question words, ya'ni so'roq so'z deb ishlatsa bo'ladi. O'shaning uchun who oldinga chiqadi, who are you, ya'ni siz kimsiz. Kingsi, we are friends. Kim tarjima qiladi? Biz do'stlarmiz. Biz do'stlarmiz. Xuddi shunaqa, bu yerda ko'plik we, o'shaning uchun biz are to be sini ishlatamiz. Kingsi, I'm Pam and he is Peter. Kim tarjima qiladi? What is it? Ardan foydalanamiz. Nima xuddi shunaqa, men Penman va u Peter. Kingsi, what is it? Siz aytyapti, men ismim Pen. He is Peter. Uning ismi Peter. Peter deb shunaqa. Nima? It is a birthday cake. Bir tug'ilgan kun torti. U tug'ilgan kun torti. Xuddi shunaqa, men bu jadvalni kimdan-kim birinchi marta o'rganayotgan bo'lsa, screenshot qilib olinglar. Bizda 3 ta shakl bor. Affirmative shakli bor, negative, ya'ni interrogative. Ya'ni affirmative shakl bu darak shaklida. Darak shaklida o'zi 2 turga bo'linadi. Shunchaki bilim sifatida bilib qo'yishimiz kerak. Long form bor, short form bor. Hamma biladi, long bu uzun, form bu shakl. Uzun shaklda biz I am deb aytamiz. Har doim aydan keyin am keladi. Sababi to be fe'li 3 ta tushunadi deb aytsak bo'ladi. Masalan, you'dan keyin are, he, she, it, ya'ni uchinchisi birlikka is keladi. Bu shunchaki o'zbek tiliga o'girilmaydi, lekin biz o'zbek tiliga o'girishga harakat qilganimizda shunaqa ma'no aytsak bo'ladi. Masalan, I am in a bank bo'lsa, men bankdaman bo'lsa, o'zi aslida biz men bankda bo'laman deb o'zbek tiliga o'girishimiz kerak, lekin bunaqa deya olmaymiz. Biz o'zimizni so'zimizga, o'zimiz gapimizga qulayroq qilib aytishimiz mumkin. Masalan, o'zi aslida men bankdaman yo bo'lmasa I am 22 years old. Men 23 yoshda bo'laman deb aytishimiz kerak. Lekin o'zbek tili bu arab tili oilasiga mansub, ingliz tili franklar oilasiga mansublik bo'lganligi uchun to'g'ridan-to'g'ri o'zbek tiliga o'girsa, ma'nosi unchalik yemaydi. O'zimizni ona tilimizga moslagan holatda shunchaki biz bankdamiz. Men bankdaman deb aytamiz. Lekin mana bu m ham, is ham, r ham o'zbek tiliga o'giriladi. O'sha man, men deb o'zbek tiliga o'girsa bo'ladi. Masalan, boya aytdik, men bankda, mana bu in ichida degan bankda bo'laman degan m bo'laman deb o'zbek tiliga o'girishimiz kerak. Lekin shunchaki men bankdaman deb aytsa ko'p ishlatiladi shunaqa narsa. Xo'sh, kingisi short form bor. Short form bu short bu qisqa, YouTube'dan bilasizlar, YouTube shorts bor, ya'ni qisqa 60 sekunddan ko'p bo'lmagan videolar qo'yiladi va shu sababdan shorts deb yozilgan bo'ladi. Short form bu qisqa shakli. Qisqa shaklda biz I am demasdan, shunchaki I apostrof yuqoridagi o'sha virgulcha deymiz, nima deymiz buni? O'shandan keyin am qo'shimchasini qo'shib qo'yamiz. Shunchaki bilim sifatida bilib qo'yishingiz kerak. Bu narsa I am ni qisqartirilgan shakli yozilishida. Okay. Kingsi you are, xuddi shunaqa bo'yam, you dan keyin o'sha apostrof bilan re bo'lyapti qisqartirilgan shaklda. Mana bu he, she, itlarni o'rniga, masalan, bizlar yuqorida birinchi darsda yoki ikkinchi darsda aytib o'tdik, he ni o'rniga birorta o'g'il bolaning ismi kelishi mumkin. Masalan, Bobur kelishi mumkin yoki Abdurahmon kelishi mumkin. Bunda ham hech qanaqa narsa o'zgarmaydi. He ni o'rniga biz o'g'il bolaning ismini yoki she ni o'rniga birorta bir qiz bolaning ismini, it ni o'rniga jons narsa yoki predmet yoki birorta hayvonni ishlatsak bo'ladi. Faqatgina he dem, she dem, it dem birlik bo'lishi kerak. Bir kishini aytib yotgan bo'lishimiz kerak. Kingsda we are, you are, they are. Xuddi shunaqa, juda ham oson. Shunchaki mana bu ayni o'zgartirmoqchi bo'lsa gap egasini, masalan, biz bankdamiz bo'lsa, gap egasi v ga o'zgaradi. V ga o'zgaradi va jadvalga qaraymiz. V dan keyin qaysi turdagi fe'l keladi? R bo'ladi. Xuddi shunaqa, m ni o'rniga r ni qo'yamiz. Uchinchi shaxs birlikda ham xuddi shunaqa. Agarda mana bu v ni o'rniga gap egasini o'rniga kishi itlardan biri keladigan bo'lsa nima bo'ladi? Is. Xuddi shunaqa, is bo'ladi. Juda ham
xuddi shunday. It is. Xo'sh. Xuddi shunaqa bitta holat bor. Demak, kimdagim ko'rgan bo'lishi mumkin bir noodatiyroq holat. Masalan, V is noun. Men bu holatda xatomi gap, to'g'rimi? Xato. Xato. Nima uchun? Or bo'lish kerak ko'prikda. Yo'q. Kimda javob bor? Kimda to'g'ri javob bor? Bu xato emas. To'g'ri. Lekin buni isbotlashimiz kerak hozir. Lekin umuman qoida bo'yicha mana kitobda ham ko'rsatib qo'ydi, videoga har doim har keladi. Lekin mana bu yerda qaysidir testda tushgan, xuddi shunaqaga ko'pchilik videodan keyin ardi belgilagan. Hamma gap mana bu yerda pronounda. Pronounda men xato yozdim, hech kim to'g'rilamadi. O'shada xato bilan yozib qo'ydingiz, almashib bo'lish kerak edi. Ha, xuddi shunaqa, malades. Xato yozdim. Kim aytdi bu gapni? Demak, darsga siz kim? U ism. Can you tell me your name? Gavhar. Yaxshi aytdingiz. Okay. Yaxshi aytdingiz, to'g'ri. Bu yerda xato yozilgan va olmosh bo'lishi kerak. We bu olmoshda. Xuddi shunday. Olmosh mavzusi kim? Bilmasa, ikki darsda ko'rishinglar mumkin. Xo'p, kim tushuntirib beradi bu gap to'g'riligini? Xo'sh. Qaranglar, bu bitta narsa. Biz degani olmosh, ya'ni u biz nazarda tutmayapti-yu, vi so'zini o'zini nazarda tutyapti. Shuning uchun ishlatildi. Xuddi shunday. Bo'lishi shuni o'zi shuncha vahima, kutishlar, kim aytayotgan? Xuddi shunaqa bu yerda gap egasi, bu yerda vi emas. Vi shunchaki gap egasi bo'lib xizmat qilmayapti. Mana bu yerda jadvalda aytilgan narsa vi, ya'ni gap egasi bo'lib xizmat qilmayapti. O'shaning shunchaki vi olmosh sifatida aytilganligi uchun biz vidan keyin is qo'ygandik. Kimdir tushunmadi yo'q. Kim tushunmadi? Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, men qo'yib yuboringlar, tushuntirishga harakat qilaman. Bu juda ham noodatiy. Pastda 90%, 80% kishi vidan keyin ar qo'yadi mana shu testda. Shunga demak, qaranglar mana bu yerda o'zi aslida to be fe'lida biz gap egasi sifatida qo'llaymiz. I, you, he, she, it, we yoki you yoki they-lardan birini qo'llashimiz kerak. Gapni egasi sifatida. Okay? Mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak, biz olmoshmiz deb aytilmayapti va biz olmoshlar, masalan, biz olmoshmiz degan gap aytilganda, olmoshlar tilga kirib va is qo'shimchasi qo'shilgan bo'lishi kerak edi. Va shunda biz olmoshlarmiz deb aytganda agar olmoshlar mantiqqa zid va ar bo'lish kerak. Lekin bu yerda birlik ishlatilyapti. Biz olmoshmiz degan ma'noda aytilyapti. O'shaning uchun vi bu yerda olmosh sifatida kelyapti. Gap egasi sifatida emas. O'shaning uchun is qo'yilyapti. Ma vi birlikda bo'lganligi uchun vi ham birlikda ham bo'lar ekan. Endi kimdir tushundimi? Bu vi gapni egasi emas. O'shaning uchun biz ar qo'ymadik. Bu yerda vi olmosh, vi olmoshi degan gap bu. Tushunyapsizlar? Biz olmoshmiz degan gap emas. Vi prostak olmosh. Vi is olmosh debdi. Shuni o'zi. Xo'sh. Xo'sh. Tushungan bo'lsak, bitta-bitta puls qo'yaveramiz va mavzuni davom etamiz. Vi degan so'z deyapti-da, mana bu vi degan so'z olmosh deyapti. Bu yerda vi ni biz degan ma'nosida kelmayapti. Bo'ldi shuni o'zi. Juda ham oson.
tushungan bo'lsa yaxshi. Agar tushunmagan bo'lsa yana qayta ko'rishinglar mumkin video darsda. Xo'p. Ana endi to be ga qaytamiz. To be da 3 ta shakl bor. O'zi hamma zamon deyarli 3 ta shakli bor. Ya'ni darak shakli, affirmative shakli, negative shakli, bu inkor shakli, interrogative shakli, bu so'roq shakli. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, umumiy ma'nosi to be'ni shunchaki ish harakatni foydalanmaydigan gaplarda ishlatamiz. Ish harakatni foydalanmaydigan gaplar bor. Yuqorida aytib o'tdim. Ismingiz aytganda, qayerdaligingiz aytganda, birorta joydaligingiz aytganda, o'z haqingizda qisqacha ma'lumot berganda. Eng muhimi bitta qoida, ish harakatda foydalanmaslik kerak. Bitta example bergan edik. Bu example'da I work in a bank bo'l, ya'ni men bankda ishlayman. Bu yerda work nima qilmoq so'roqiga javob bo'lyapti. Kings esa he is in a bank bo'lsa, shunchaki siz bankdasiz, bankda nimadir qilmay, bankka bormayapsiz yoki bankda ishlamayapsiz. Ya'ni bu gapimizda ish harakat ifodalanmayapti va to be mana shunaqangi ish harakatni ifodalanmaydigan gaplarda ishlatamiz. Bu juda ham muhim, sababi masalan, IELTS'dan boshqa speaking da ham biz mana shu to be'dan ko'plab ishlatamiz. Shunchaki ismingizni aytganda prosta ismingizni aytasiz. My name is Rasul. Ya'ni mening ismim Rasul degan gapda shunchaki ismingizni aytasiz. Bo'ldi, shuni o'zi. O'shaning uchun mana shunaqangi gaplar bo'ladigan bo'lsa, 100% to be'ni ishlatishimiz kerak. Long formda bildik uzun shakl ekan, short form bu qisqa shakl ekan. Endi negative shakliga o'tamiz, ya'ni bu inkor shaklida biroz boshqacharoq bo'ladi. Not so'zi orqali biz inkor gapni yasaymiz. Masalan, boya aytdik-ku, I am Rasul degan bo'lsa, men Rasulman deydigan bo'lsa, men Rasul emasman bo'lsa, not qo'shimchasi qo'shilar va bu mana shu so'z not qo'shimchasi to be'dan keyin keladi. Am is are dan keyin aytib o'tgan bo'lsak, I am not. Men 23 yoshda emas, men 22 yoshda emasman deydigan bo'lsak, I'm not 22 years old deymiz. Shunchaki, juda ham oson. Manaki, men bu gapimiz qaraydigan bo'lsa, men u bankda deydigan gapda, u bankda emas bo'lsa, izdan keyin shunchaki biz notni qo'shib qo'yamiz. Bo'ldi. Not emas, shunchaki it is not in a bank. U bankda emas yoki she is not a bank. U bankda emas. Bitta narsa esdan chiqaring, keyin o'rningi birorta o'g'il bolasizmi, keyin o'rningi birorta qiz bolasizmi yoki it o'rningi birorta jons narsa yoki hayvonni nomi kelishi mumkin va bular birlikda bo'lishi kerak har doim. Bo'ldi, shuni o'zi. Inkor shakli hamma tushundi. Keng shaklda bu so'roq shakli, so'roq shakli gapni egasiga qarab I, you, he, she, it yoki we, you yoki zeylarga qarab biz emizarni oldinga chiqaramiz. Masalan, men 22 yoshdamanmi bo'lsa, am I 22 years old bo'lyapti. Yoki de sen o'qituvchimisan bo'lsa, are you a teacher? Ya'ni are oldinga chiqib, gap degasi you bo'lganligi uchun. Bo'ldi, shuni o'zi to be juda ham oson. Keyingisi bitta mashq qilib olamiz, o'sha mavzuni mustahkamlash uchun. Fill in bu to'ldirmoq. To'ldiring deyapti. Am is or yoki degani arlardan, emizarlardan birini qo'yib gapni to'ldirishimiz kerak. Birinchisi it is a shark, ya'ni bu nima degani tarjimasi? Bu akula. U akula, u bu emas. U akula. Xo'p, keyingisida nuqtalar o'rniga emizardan birini qo'yishimiz kerak. Navbat bilan o'qiymiz. Xo'sh. Zeydan keyin they are dolphins. They are dolphins. Dolphins xuddi shunaqa va ar qo'yapti. Chunki bu ko'plikda zeydan keyin jadvalga e'tibor berayotgan bo'lsak, they are dolphins es qo'shimchasi. Hammasi yaxshi. Uchinchisi. It is a bicycle. Albatta, tarjimasi? U velosiped. U velosiped. U yaxshi. Uchinchisi. They are oranges. Bu tarjimasi. Tarjimasi. Ular apensillar. Yaxshi, keyingisi 5-inchisi. We are friends. Xuddi shunaqa. Tarjima? Ular do'stlarmiz. Biz do'stlarmiz. 6-inchisi. It is a bus. It is a bus. Tarjimasi? We are friends. Yaxshi, ular biz. Avtobus, to'g'ri, hammasi yaxshi. 7-inchisi. I am a teacher. Tarjimasi? Men o'qituvchiman. Xuddi shunaqa. 8-inchisi. You are a doctor. You are a doctor. Tarjimasi? Tarjimasi yaxshi. Yaxshi, xo'p.
Zor, zor. Endi 13 mashq o'tamiz. 13 mashq. Aha. Xo'sh. What are you going to say? Yaxshi. 10-inchiga to'g'ri berkan bo'lsa, first read about Jane and write about you. Birinchi o'rinda Jane haqida o'qishimiz kerak, mana bu kichkina qizcha haqida. Keyin o'zing haqingda ham xuddi shuna qilib yozilgan ma'noda aytilyapti. Xo'sh, birinchisi mana bu qizcha haqida ismi, yoshi, kasbi va qayerdanligi, millat, yaxshi, millati va qayerdanligi. Demak, birinchi o'rinda aytayapti, I'm a Jane, I'm a teen, I'm a student, I'm English and I'm from London. Hamma tushundi nimaligini. Va endi o'zimiz haqimizni xuddi shunday qilib yozishimiz kerak, qisqa-qisqa gaplardan. Birinchi o'rinda ismimizni yozamiz, hozir gruppaga yozamiz. Faqat bitta post bo'lishi kerak, bitta post. Unaqa emas. Nigora ham unaqa emas, bitta post qilib, bitta message qilib, bitta xabar qilib hammasini. 3-ta, 5-ta ma'lumot hammasini. Birinchi o'rinda ismimiz, masalan, I am Rasul, ikkinchisi I am 23, ikkinchisi I am a student, I am from Karshi, I'm from I'm a Uzbek millati, ikkinchisi qaydalik, I'm from Karshi. Ana shuni hammasini yozishimiz kerak. 5-ta gap qilib, qisqa-qisqa, juda ham qisqa qilib, bitta post qilib. Yaxshi. Tezroq 2 daqiqa vaqt, 25 gacha bo'lishimiz kerak. Hammamiz xo'p do'stlar, kimda-kim dars yarmida qatnashayotgan bo'lsa va ikkinchi dars ko'rmagan bo'lsalar, ikkinchi dars YouTube kanalda bor va hozirgi rekord bo'layotgan, ya'ni yozib olinayotgan darsimiz YouTube kanalimga bugun soat 22:00 da, soat 10 da chiqariladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Keyin xudo xohlasa yakshanba kuni podkast bo'ladi, ya'ni Amerikada o'qish va Angliyada o'sha Amerika universitetlariga grant yutish va Angliyaga IELTS'siz o'qish haqida suhbat bo'ladi. Behruz Bek bilan BoardUz'da menejer bo'lib ishlaganlar 2-3 yildan beri. O'tgan safar qilganimiz juda ham kam odam qatnashganligi uchun ozroq vaqt bo'ldi. Bemalol ertaga, bugun kechki vaqtini aytaman qachon bo'lishini va ertaga adashmasam kechki paytlar suhbat bo'ladi yoki kunduzgi vaqt. Aniq aytaman, menimcha katta ehtimol kechki vaqt. Amerika universitetlariga grant yutish va Angliya universitetlariga IELTS'siz o'qish haqida yaxshigina podkast bo'ladi. Umumolganda chet el o'qish bo'yicha BoardUz menejeri gruppamizga o'sha savol-javob uchun qatnashadi. Ovozli chat bo'ladi, imkoni boricha video chat qilishga harakat qilaman va bu ham zapis bo'ladi. Keyin qayta ko'rib olishingiz mumkin. Rahmat. Aha, arzimaydi. Xo'p, ana endi izimma ketin, birin va ketin navbat bilan o'qiymiz. Kim birinchi yozgan bo'lsa, ikkinchi yozgan, uchinchi yozgan oxirgacha sekin-sekin o'qishga harakat qilamiz. Men birinchi savol beraman, siz javob berishga harakat qilasiz. Okay? Birinchi o'rinda Muqaddam xonnan boshlaymiz. Can you tell me about yourself something? O'qib bersangiz ham bo'ladi, xohlasangiz ayting. I am Muqaddam Khan. I am 18. Okay. I am a student. I am Uzbek and I am from Uzbekistan. Okay, where do you study? Which university? I study Anjan I study Anjan of Agrotechnology in Islan Chukhan Sorsu English Jasper. Yaxshi, yo, tushundim. Yaxshi. Aha. Agrikalchi. Irrigatsiyami, agrarmi bu? Agrar. Agriculture and agrotechnologies. Shunaqa edi. Ya, xuddi shunaqa edi. Yaxshi. Xo'p, keyingisi Sevara. Can you tell me about yourself? Okay. Yes, I can. I am Sevara. I am 19. I am a student. I am an Uzbek. I am from Uzbekistan. Okay, where do you study? I study at University Namangan State University.
State University. What is your subject? My subject is art. Art, sanat. Zor. Sanat. Sanat bu qaysi sohada? Sanat qaysi sohasi? Cholg'uvchilik. Rasomchilik. Rasomchilik zo'r. Xo'p, kengisi Gavhar. Can you tell me about yourself? Can you tell me about yourself if you wanna speak? Xo'p, yaxshi. Kengisi rassom. Opa, nima, cham, bilmadim, sal. Can you tell me about yourself, Farida? I am Farida. I am 16. I am a pupil. I am Uzbek and I am from Qashqadaryo. Qashqadaryo. Okay. What is your university? Your school. At school. At school. What is your number? School is number. Kultur ne? Madeniyet maktabı da sonu yok. Madeniyet maktabı karşıda ya bu? Ha, karşıda. Karşıda. Bir de yolu da mı? Yok, altın yolu da. Altın yolu. Hı hı, zor zor zor. Yaxşı. Can you tell me about yourself something, Husniye? Okay, mayli, chiqsa yo'q, agar gapirmasangiz. Can you tell me about yourself something? Shahina Bonu? Miss? I'm Shahina Bonu. I am 16 years old. I am a student. 18 old maybe? 18. I'm 18 years old. I'm a student. Okay. I'm an Uzbek. I'm from Bukhara. Bukhara. Okay. Okay. What's your subject? Can you tell me your subject? Sohiz mi? Fakültet. Xo'p, yaxshi. O'zbekcha aytsam bo'ladi. O'zbekchasini bilmayman deb hazillashdim. Nima ekan fakultetingiz? Tabii falan fakülte tabii falan yaxshi yaxshi zo'r zo'r yaxshi bir qator xatolar bor kimdan bir yaxshi kimdadir 16 va unda i harfi qolib ketgan ikkita e bo'ladi uzr telefon kelib qoldi people da yozilishda xato bor. Hammasini to'g'rilab qo'yamiz. Yaxshi umuman olganda va darsimizni davom ettiring. Okay, yaxshi. Ana shuni to'g'rilab qo'yasiz va keyingi mashqga o'tamiz. Keyingi mashqda biz bajardik. Write about your friend. Ana endi do'stimiz haqimizda gapirishimiz kerak, yozishimiz kerak. Xohlagan do'stingiz haqida yozamiz. Xuddi shunaqa qilib yozib o'qib berishga harakat qilamiz. Okay? Sal bo'lsa ham speaking chiqarishga harakat qilamiz. Yozishni boshlaymiz, bitta message qilib, ya'ni bitta xabar qilib yozamiz o'zimizni do'stimiz haqida. Xuddi shunday qilib. My friend name is kimdir? He is nimadir, nechidir yosh old. Years old bo'lishi mumkin, yosh old. Keyingisi u nima, kim, nima ish qiladi? Va u qayerdan va millat qaysi? Millatni hamma biladi. Qanaqa qo'shimcha fikrlar ham qo'shsak bo'ladi o'zimizdan.
va keyin bizda 11-mas uyga yozib bo'ladi. Buni yozib qo'yishlar kerak. Qancha marta vazifa berganim bilan ko'pchilik bajarmayapti. Bu o'zingizlarga, vijdonlarga havola. Xohlasanglar bajaringlar, xohlasanglar bajarmanglar. Chunki ko'pchilik biladi bu mavzularni, hozirgi mavzularni, lekin speakingni hamma bajarish kerak. Agar noldan o'rganayotgan bo'lsangiz, imkoni boricha mashqlarni bajarib, tekshirganga jo'natib qo'ysangiz bo'ladi. Vaqt topib tekshirib berishga harakat qilaman. Demak, 11-mashq bizga vazifa bo'ladi. Answer the question, ya'ni savollarga javob berishimiz kerak ekan. Bizda picture, ya'ni surat bor, rasm bor. Rasmda nimalardir ko'rsatilgan va kitobda avtori yozib qo'ygan. U mana shu narsami degan narsa. Masalan, example'ni qaraydigan bo'lsak, is it a mouse? U sichqonmi deyapti? Rasmga qaraysa, agar sichqon bo'lsa, qisqa javob bersangiz ham bo'ladi. Yes, it is. Yoki de 2-mashq qaraydigan bo'lsak, are you a teacher? Ya'ni sen o'qituvchimisan degan narsa, lekin rasmda o'qituvchimiz adashmasam shifokor ko'rsatilgan. No, he is not deb yozib, he is a doctor deb aytsa bo'ladi. 11-mashqda xuddi shuna qilib bajarishga harakat qilamiz. Xo'p, keyingisi 12-mashqga qaraydigan bo'lsak, yozing debdi. Is arlardan birini mos keladiganini to'g'ri qilib yozishimiz kerak. Xo'p, masalan bizda 5-6 ta obrazlar bor. Va mana shular haqida qisqacha ma'lumot berilgan. Masalan, yoshi, o'qishi, millati va qayerdanligi haqida ma'lumot berilgan. Ana shularni gap qilib yozmaymiz. Yozilgan variant bor ekan va nuqtadan o'rniga birlik bo'lsa birlik, ko'plik bo'lsa ko'plik emizarlardan birini qo'yishimiz kerak ekan. Masalan, N is 10 years old. N o'sha 10 yoshda va and Mario and Costas is bo'ladimi, ar bo'ladimi, en bo'ladimi? Mana shularni nuqtalarni o'rniga qo'yib chiqishimiz kerak ekan emizarlardan birini. Bu ham 11-chi va 12-chi mashq uyga yozib bo'ladi. Bu detal shuning o'zi. Demak, yozib bo'lgan bo'lsa jo'natamiz va o'qib berishga harakat qilamiz do'stimiz haqida. Qisqacha. Mhm. 2 daqiqa vaqt, 19:35 o'qishni boshlaymiz. O'shaning uchun tezroq harakat qilishga harakat qilamiz. Namsu, Namangan, nimagan Namsu? State University. Inglizce yozganiz, ha, uzr, Inglizce. Bizda de bor da, tatu bor qarshida, Toshkent Davlat Axborot Universiteti, o'shani qatu deb ana qilsam bo'ladi. Qashqadaryo Axborot Texnologiyalari Universiteti qatu. Qiziq, ha? Yaxshi. Xo'p, demak, hamma yozib bo'lgan bo'lsa, demak, bitta-bitta o'qiymiz. Agar kimda-kim yozishda davom etayotgan bo'lsa, yozaveringlar. Ungacha bemalol o'qib bersanglar bo'ladi. Birinchi. Kim yozgan bo'lsa, birinchi o'qiydi. Xo'sh, o'qishni boshlaymizmi? Rassom cha deyishga odam uyalyapti-da. Ismi chiqib ketdi. Farida. Can you tell me about your friend? My friend is Narmin. She is 20 years old. She is an artist. She is Azerbaijan and she is from Baku. Okay. Kingisi, can you tell me about your friend? New friend? Yes, I can. My friend's name is Mumtaz Begim. She's 19. She's also a student. She's Uzbek and she's from Namangan. She studies at Namsu. Okay. Can you tell me about your friend, Muqaddam Khan? My friend's name is Hilal Khan. She's 21. She's Uzbek and she's from Uzbekistan. She's a student. Yaxshi.
Kimdir yazısı yaptı mı? Benimki yok. Demek bu literde bugünkü to be fiilini benimki düşündük. Hama biladi. Judayam ko'p o'tilgan mavzu. Xo'p, hamma tushungan bo'lsa, og'zim yaxshi ishlayotgan bo'lsa, bitta-bitta plus qo'yamiz va speaking o'tamiz. Agar qarshi bo'lmasanglar, bitta-bitta ko'ramiz. Demak, can you tell me about your friend? ASCG nomli account egasi. Aytishingiz mumkin, o'zingizni do'stingiz haqingizda agar o'qimoqchi bo'lsangiz. Xo'p, demak o'qimasangiz yaxshi. Demak, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bizda, ya'ni ayniqsa speaking qismi bor. Speaking qismi juda muhim va qiziqarli, sababi asosan familiyangizga qarab, familiyangizning birinchi boshdagi harfiga qarab speaking qo'yiladi. Bu hech kimga sir emas. Demak, masalan, 20-sentyabrda IELTS eksaminimiz bo'lsa, actual test, ya'ni reading, listening, writing bo'ladigan bo'lsa, 20-da, demak, biz registratsiya qilgan kunda asosiy eksamen bo'ladi va bu actual test deyiladi, ya'ni asosiy eksamen. Bunda listening, reading, writing qismlari bo'ladi va agar familiyangizning birinchi harfi alifbodagi bosh harflardan biri bo'lsa, demak, speaking egzameni 1-7 kundan boshlab, egzameni 1 kun oldin, 3 kun, 5 kun, 6 kun oldin bo'lishi mumkin. Va bu speaking sizga qaysir ma'noda motivatsiya berishi mumkin? Qanday? Masalan, siz IELTS birinchi marta olyapsiz va birinchi egzameningiz bu speaking bo'lyapti. Va speaking bo'lganligi uchun birinchi egzameningiz siz qanaqa natija zo'r bo'lsa, motivatsiya olib, qolgan egzamenlardan yaxshi o'tishingiz mumkin. O'shaning uchun speakingga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak va individual egzamen hisoblanadi. Ya'ni yakka-yakka egzamenlar bilan face to face, ya'ni yuzma-yuz suhbat bo'ladi. O'shaning uchun biz asosiy fokusimiz speakingga qaratamiz va o'sha speaking kerak bo'ladigan grammatika va zamonlarni o'rganishga harakat qilamiz. Ya'ni bizda speaking 3 ta qismga bo'linadi, bilasiz. Bilamiz hammamiz. Part 1, Part 2, Part 3. Part 1 da about your, ya'ni about yourself, ya'ni o'z haqingizda shaxsiy savollar beriladi. Masalan, o'zingizga bog'langan savollar. Qaysilarligini o'zimiz bilamiz. Velosiped haqida, choy ichish bo'yicha yoki da kutubxona kitoblar haqida sizga bog'lab savol berishadi. Masalan, how often do you read newspaper? Qanchalik tez-tez o'qib turasan o'sha gazetani? Shunga o'xshagan savollar. Qanchalik tez-tez anaqa qaraysan? Qanchalik tez-tez yoqtirasanmi? Qanchalik muhim? Xuddi shunaqa savol turlari bor. Ya'ni question types. Question bu savol, hamma biladi. Types bu turlar degan navlar, shunaqa ma'nolari bor. Demak, bizda 9 ta tur bor. Birinchi tur bu do you like, ya'ni do you like an apple yoki do you like sleeping, shunga o'xshagan savollar bo'lishi mumkin va undan keyin har doim do you like dan keyin har doim o'sha ot kelmaydi. Masalan, do you like an apple kelmaydi yoki do you like an ice cream kelmaydi. Sen muzqaymoqni yoqtirasan, marojni yoqtirasanmi deb kelmaydi, lekin like dan keyin birorta bir fe'l kelishi mumkin va fe'lga ing berilgan holatda kelishi mumkin. Ya'ni eng qo'shimchasi qo'shilishi mumkin. Masalan, do you like eating ice cream bo'lishi mumkin. Endi muzqaymoq yeyiladimi bilmayman. Do you like eating an apple bo'lishi mumkin. Sen yoqtirasanmi olma yeyishni bo'lishi mumkin. Biz bilamiz, eating degan so'zning ma'nosini va eatingning o'rniga boshqa bir fe'llar ham kelishi mumkin. Masalan, do you like reading a book bo'lishi mumkin. Sen yoqtirasanmi kitob o'qishni? Aytmoqchimanki, do you like dan keyin xohlasa ot, xohlasa fe'l kelishi mumkin va biz ishlatishimiz mobaynida like dan keyin keladigan fe'limizga biz ing qo'shishimiz kerak. Mana shu narsani esdan chiqarmaylik va question types ga qaytamiz, ya'ni savol turlarga qaytamiz. Savol turlari bu quyidagilar. Birinchi o'rinda do you like yoqtirasanmi? Biz example ko'rdik olma haqida va yeyish haqida yoki an apple muzqaymoq haqida hamma-hammasini ko'rib chiqdik. Things how often? How often do you read newspaper? Qanchalik tez-tez gazeta o'qib turasan? Shunaqa savollar bo'lishi mumkin. How often do you invite to the library bo'lishi mumkin. Library nima? Kim biladi? Library deydi. Biblioteka, ya'ni kutubxona. Xuddi shunaqa savol kelishi mumkin. Uchinchisiga to'g'ri berayotgan bo'lsa, how important, ya'ni qanchalik muhim sen uchun nimadir bo'lishi mumkin. How important is English language, xuddi shunaqa. Shunga o'xshagan savollar kelishmaydi. Xo'p,
خب کینگز اوتامز دو یو سینک اباوت یور فیوچر اوزین کلجین حقیقت اولیسام خود شونا قسوال ایمین منا شماز شونگی اخشاگن سوالا لیکن سوال تورو بیورد دو یو سینک بولیش ممکن think maybe okay why یعنی نیگه ماش ماشش تقلیش یکی نیگه بنده دیم جواب بیرش ممکن causes یعنی سبب لرن ایچمز کرده کینگز what effect نما تاثر قلده نما گردر یعنی نتیجه نه ایچمز کرده خب کینگز compare یعنی تقسلمق advantages یعنی بو یخش طرف disadvantage بو یومان طرفانه تقسلب ایت برش که حرکت قلشمز کرده how could یعنی قنده یچم تابش یعنی solution shunga o'xshagan savol kelishi mumkin. Keyin 9-inchisi how might qanday bo'lishi mumkin kelajakda nimalardir. Hamma-hammasini ko'rib chiqamiz. Har bitta darsimizga bittadan mavzu savol turini ko'rib chiqamiz. Birinchi mavzuimiz bugun do you like savol turi. Birinchi o'rinda do you like whenever you have a question about your likes or dislikes, don't be boring. Sizda savol bo'lishi mumkin. Sizni yoqtirishingiz yoki yoqtirmasingiz haqida don't be boring ya'ni zerikarli bo'lmaslik kerak va use adverbs and to describe how much you enjoy to or not qanchalik yoqtirishingizni tasvirlab berishingiz kerak adverblar bilan. Masalan, example qilganman mana bu yerda I really enjoy playing basketball. Ya'ni bunda aytayapti, nima deyapti? Xo'sh, kim javob beradi? Basketbol o'ynashdan juda ham rohatlanaman. Juda ham rohatlanaman. Xuddi shuni haqiqatda rohatlanaman, deyapti. Lekin bizda aytib o'tgan bo'lsak, ko'pchiligimiz shunaqa do you like bilan savol berilganda I like dan ko'p ishlatamiz. Bunda nima deyapti? O'sha turli xil gaplar orqali sen o'sha berayotgan example, ya'ni misoling yoki javobingni yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman, men sevaman, men o'lib qolaman yoki yoqtirmasang, men yoqtirmayman, juda ham yoqtirmayman va unga chiday olmayman, bardosh bera olmayman degan gaplar bilan boyitib zar sepishing kerak deyapti. Ya'ni speechimizga. Faqat I like bu bizani minusga, ya'ni jarima berishga yoki balimiz juda ham pastroq chiqishiga sababchi bo'lishi mumkin. Vaholanki bunaqa deb aytma degan ma'noda aytayapman. Keyin gapida remember that the IELTS test is a test based on communication. Show your feelings. IELTS bu aloqa sifatida qurilgan IELTS fundamenti aloqa. Ya'ni suhbatlashish xuddi shunaqa narsa. Show your feeling, ya'ni o'zingizni hissiyotlaringizda jumbush urayotgan hissiyotlarni ko'rsatish kerak. If you it's great, agar u zo'r bo'lsa, say it with passion. If you dislike something profoundly, make sure the examiner understand. Agar yoqtirmasang, examiner make sure, ya'ni ishonch hosil qilmoq, ishonch hosil qilishing kerak examiner tushunganligini. Okay, yana bitta examen bor deb yuqorida qo'yib aytdi. I'm quite fond of this teacher. Men bu o'qituvchini boshqacha yoqtiraman, juda ham yoqtiraman degan ma'noda. Hop, things I really can't stand the traffic in my hometown. Kim tarjima qiladi? Can't stand, ya'ni bu bardosh bera olmayman, chida olmayman degan ma'noda. Kim tarjima qiladi? The traffic. Probkada qolib keta olmaymanmi? Probkani, ya'ni tirbandlikni chida tirbandlik men kuch degan narsa yo'q, nulga shunga o'xshagan narsa. Bu yerda ot kelyapti mana. Shaharimdagi probkada men bardosh bera olmayman deb chidab tura olmayman probka bo'lishini shaharimdagi probkaga men chidab tura olmayman, haqiqatda chidab tura olmayman deb degan ma'noda ish qilib olib keldik tarjimaga. Kingsi, I love the food in my hometown. Buni kim tarjima qiladi? Kim? Shahrimdagi taomni juda sevaman. Juda sevaman, juda yoqadi. Xo'p, keyingisi bizda jadval bor, buni bemalol screenshot qilib olsangiz bo'ladi. Bunda aytayapti speak from the heart. Ya'ni yurakdan gapirish. Chap tomonda, ya'ni bu darak gap, o'ng tarafda inkor gap. Ya'ni yoqtirishingiz
va yoqtirmasligingiz, pozitiv negativ. Xo'p, birinchi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, I really like, men haqiqatda yoqtiraman va undan keyin biz ot qo'yishimiz mumkin yokida o'sha ishlatayotgan fe'limizga ing qo'shishimiz kerak. Bo'y yuqorida ko'rdik. Shunchaki men olmani yoqtiraman deydigan bo'lsak, I really like an apple bo'lishi mumkin. Agar olma yeyishni, nimadir qilishni yoqtiraman deydigan bo'lsak, I really like eating an apple deb aytsa bo'ladi. Men olma yeyishni yoqtiraman. Xuddi shunaqa o'sha itni o'rniga birorta bir fe'lni qo'yib gap tushsak bo'ladi. Kings I special like men bir haqiqatda yoqtiraman. I love me, sevaman, I quite enjoy me, rohatlanaman, boshqacha rohatlanaman. I'm quite fond of. Bu ham xuddi shunaqa, faqat orttirmaloq darajasi. Juda ham yoqtiraman, juda ham bir boshqacha yoqtiraman degan ma'noda. I'm big fan of, men buni fanatman degan ma'noda, jinnisman degan ma'noda. I find it great too. Bu ham xuddi shunaqa narsa, tarjimasi bir xil, lekin gaplar pastga tushgan sayin o'sha yoqtirishingizning darajasi koeffitsienti yuqoriroq bo'lib boraveradi. Shunchaki siz olmani yoqtirsangiz, banansiz men o'lib qolaman deb aytsangiz bo'ladi. Maminga o'xshab. Like a monkey. Kingsi, inkor shakli. Bu mana shu gaplarni inkor shakli. Birinchisi, I really dislike me. Haqiqatda yomon ko'raman. I special dislike. Bu ham xuddi shunaqa, faqat inkor shakli. I love'ga I hate nima? Antonimmi? Ma'nosi qarama-qarshi antonim bo'ladi. Kings I can't stand. Men bardosh bera olmayman, chidab tura olmayman degan ma'noda. I'm not keen on. Bu ham o'ta qiziqarsiz. I'm not big fan of. Men uni juda ham ashaddiy emasman. I find it annoying too. Bilan I find it tiring too. Bu ham xuddi shunaqa, juda ham bir yoqtirmaslikni ifodalash uchun xizmat qiladi. Bizda example bor. Masalan, xuddi shunaqa savol bo'lishi mumkin. Do you like your name? Ya'ni ismingni yoqtirasanmi deyapti. Well, yes, mana javob berishga aytaylik. Kim hozir mana shu savolga javob berishga harakat qiladi? Men savol beraman, siz javob berasiz. Faqat ko'ngillilar, majbur emasizlar. Savol beraman. Do you like your name? Kim bo'lsa ham javob berishi mumkin. Xo'sh. Shunchaki oddiy javob bo'lsa ham farqi yo'q. Kim javob beradi? Kim? Do'stlar, darsda aktiv qatnashsanglar va darsda har doim qatnashsanglar va dars vazifasini har doim bajarsanglar, ikkita priz, ya'ni sovg'a bor. Birinchisi, bitta kitob sovg'a qilaman. Uyingizgacha yetib berishadi. Tekin kursni oxirida, ya'ni avlod oxirida yakun yetgandan keyin ilm so'qmoqlari va agar I especially like my name. Xo'sh, yana nima? Bo'ldimi? Yes, that's all. Okay, specialni oldindan bilarmidingiz yoki ekranga qarayaptingizmi? Siz uchun yangilik bo'ldimi? Yo bilganmidingiz oldin? Ja, bilmasdim, lekin ancha-muncha bilardim. Yaxshi. Agar kimda-kim o'sha hamma anaqalarni yaxshi bajarsa, darsda aktiv qatnashish va vazifalar vaqtida bo'lsa, stol tennisiga taklif qilaman. Sal aytish noqulay bo'lyapti. O'g'il bo'lib bo'lsa ham, qiz bo'lib bo'lsa ham farqi yo'q. O'zim 1,5 soat, 2 soat pulni o'zim to'layman, mehmon qilaman. Stol tennis o'ynaymiz. Yoki-da agar boshqa viloyatdan bo'lsangiz, Toshkentda bo'lmasangiz, o'sha kitobim o'zingiz qo'lingizga yetib boradi. O'shaning uchun yaxshiroq, aktivroq harakat qilamiz. Xo'p, yaxshi javob berdingiz. Bu javob juda ham oddiy va sodda, shunchaki emas. Lekin bu yerda bizda Jeremy Chiron kitobida, shunaqa Jeremy Chiron kitobida shunaqa ekzempl berilgan. Ekzempl agar qanaqa savol bersa, do you like your name degan savol bersa, qanaqa javob berishimiz kerak? Well, yes. Ha, nam. Boshqacha aytishimiz kerak. Ha? Yes. Kings, I quite like the way my name sounds in my language. In addition, it's very meaningful, but my grandmother picked it for me. It means nuqta nuqta qanaqadir sifat qo'yishimiz kerak. Birinchi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, I quite like dan foydalanyapti. I quite like mana bu jadvalda bor. Va the way my name sounds in my language. Kim tarjima qiladi? O'zimizni tilda jaranglashi menga juda yoqadi.
Meni tilimda jaranglashi, ya'ni eshitilishi, ohangraboligi menga yoqadi, juda yoqadi degan ma'noda. Va in addition nima bu qo'shimcha qilish, qo'shimcha qilamanki, it's very meaningful because my grandmother picked it for me. It means kim tarjima qiladi? Xo'sh. U it is very meaningful. Kimdadir yangi so'z bo'lishi mumkin. Lug'at daftariga albatta yoza olamiz. Meaningful bu ma'nodor. Kimdir gapirmoqchi bo'ldim? Chunki uni menga buvim qo'ygan. Buvim tanlagan, qo'ygan degan ma'noda. Pick bu selectga yoki choose'ga sinonim. Else'da sinonim juda muhim. Choose va select yoki pick up. Pick up. Mana shu qaysidir so'zda bitta xato bor. Kim topadi? Mana uchta so'zda bitta xato bor. Xo'sh, kim topadi? Selekta xato bor, selekta. Selekta xato bor. Qayerda? Qayerda xato bor ekan? Selekta xato bor. Selekta xato bor, double L bo'ladimi shunda? Shunaqamidi yo xatomi? Umuman. Xo'p, yaxshi. Agar YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Yaxshi, davom etamiz. Pick up o'rniga choose yoki selectdan bo'lishi mumkin va bu pick bu tanlamoq. It bu yerda o'sha ism haqida ketyapti. Meni chunki u juda ma'noli, ma'nolarga boy. Chunki meni buvim qo'ygan uni tanlagan uni. It means u anglatadi nuqta nuqta qanaqadir sifat bo'lishi mumkin. Kelinglar hozir mana shuni daftarga yozamiz. Daftar yo'q bo'lsa gruppani o'ziga yozamiz bitta qilib. To'xtanglar, undan oldin inkor shaklini ham ismi yoqtirmasligim mumkin. Menda ham shunaqa holat bo'lgan. O'sha 16 yoshgacha ism juda ham yoqmagan, nafratlanganman, lekin keyinchalik ism yaxshiligini tushunayotganman. Va kimdadir ismi yomonroq ko'rishi mumkin. O'shaning uchun ham ikkinchi example'da ham ikkinchi misolda ham o'qishga harakat qilamiz. Well, I must admit I'm not big fan of my name. I think it sounds a little bit stupid and boring. In Chinese, my name means nuqta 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 nuqta. Kim tarjima qiladi mana shu gapni? I must admit, men shuni tan olishim kerakki, menga yoqmaydi men ismim. Men o'ylashimcha ozroq bir jinni charog'mi, bir zerikarlikda, короче, xitoy tilida degan ma'noda eshitilishi debdi. Deyapti. Va nuqtani o'rniga o'zining ismini, sifatini, o'sha ma'nosini qo'yishi kerak. Xo'p, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkita eksempl bo'ldi. Kimdadir ismi yoqtirganlar. Mana shuni foydalanamiz. Birinchisidan well yes'dan boshlangan. Agar kimdadir ismi yoqtirmasa, well I must admit dan boshlab turib yozamiz hozir. Bitta mesaj qilib, ya'ni bitta xabar qilib yozamizdi. Nuqtani o'rniga bitta ikkita o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni lozim bo'lgan joylarimiz bor. Birinchi o'rinda ismingizni eshitilishi yoqsa eshitilishini yozasiz, nimasidir yoqsa nimasiz, strukturani buzmay ko'chirib olamiz. Agar kimdir ismini buvisi emas, bobosi yoki dadasi, ayasi kimidir pick up qilgan bo'lsa, choose qilgan bo'lsa, select qilgan bo'lsa, bular hammasi ma'nosi qo'ymoq. Mana shu joyni o'zgartiramiz, ya'ni grandmother ni o'rniga yoki father yoki mother bo'lishi mumkin, grand father bo'lishi mumkin. Mana shuni o'zgartiramizda it means u anglatadi nuqta nuqta o'rniga o'zimizni ismimizni anglatishini nimandir ma'nosini qo'yishimiz kerak, bir ta sifat qo'yishimiz kerak. Agar kimdadir ismi yoqtirmaydigan bo'lsa, well, I must admit, I'm a big fan of my name. I think it sounds a little bit stupid and boring. In Chinese o'rniga in Uzbek, chunki biz o'zbekmiz. My name means nuqta nuqta nuqta.
o'zbek tilida yoki o'zbeklarda anglatadi nima-nimadir. Hozir ana shuni bitta xabar qilib, bitta message qilib, gruppaga yozamiz, uzmasdan bitta qilib va strukturasini o'g'irlaymiz, hech kim bilmasin va nuqtadan o'rniga o'zimizni ismimiz nima ma'noni anglatsa, it means'dan keyin qo'yamiz va my name means'dan keyin o'sha ma'nosini qo'yamiz. Agar sizda ismingiz yoqsa, birinchi kupletdagi birinchi javobni olishingiz mumkin. Agar sizda ismingiz yoqmaydigan bo'lsa, nafratlansangiz, ikkinchisini qilib turib qanaqadir yomonroq sifat qo'yishingiz mumkin va o'zgartirishimiz kerak bo'ladigan narsa mana bu yerda Chinese ning o'rniga bu o'zbek va mana buni o'rniga kimdir bu ismas dadasi ayasi tanlagan bo'lsa ma'zur fazirlardan birini pick up qilib qo'yishingiz mumkin. Demak, bizada 3 daqiqa vaqt bu oxirgi mashqimiz bo'ladi va darsimizni yakunlaymiz, hammamiz o'qib beramiz. Tezroq yozishga harakat qilamiz. Umuman gapni o'zini ko'chiramizdi. O'zgartiradigan joylarni o'zgartiramiz. Bu yaxshi struktura, bexato struktura. Biza o'ylamaylik, o'g'irlamayapmiz. Biza idea olyapmiz va strukturasini, ya'ni tematikasini o'g'irlab emas, ko'chirib o'zimizni speechimizda ishlatishimiz kerak. Kimdir sizga savol berganda, agar ismingiz yo'qsa, "Well, yes, I quite like the way my name sounds in my language. In addition, it's very meaningful because my grandmother picked it for me. It means that messenger deyishingiz mumkin. Men ismimni bum qo'ymagan, bobom qo'yganligi uchun men shunchaki grandmother emas, grandfather picked it for me. It means messenger dedim. Ya'ni xabarchi. Shunaqa. O'zingizlar ham qanaqadir sifat qo'yishingiz mumkin. Yo'qsa, birinchi kupletdagi javob, yoqmasa, ikkinchi kupletdagi javob. Well, I must admit, men shuni tan olishim kerakki, I'm not big fan of my name. Men ism yoqmaydi. I think it sounds a little bit stupid and boring. U juda ham bir g'alatmi? Juda zerikarli. O'zbek tilida nimadir bo'lib eshitiladi yoki nimandir anglatadi. Shunaqa. Ikki, mana bu jadvalni screenshot qilib, o'sha daftarimizga yozib olishimiz kerak va uni o'zbek tilidagi ma'nosini men aytib o'tdim. Agarda eshitmay qolgan bo'lsangiz, soat bugun 11 lagacha YouTube kanalimga qo'yaman. Mana shu darsni, 3-chi darsni qayta ko'rishingiz mumkin. YouTube kanalimda linkini profilimda biosda bor va mana bu yerda pin qilib qadab qo'ygan 2-chi dars. 2-chi darsni ham qayta ko'rishingiz mumkin. Lekin vazifalarni har doim bajaringlar, yaxshi bajaringlar va darsda aktiv qatnashsanglar har doim va dars vazifasini bajarsanglar stol tennis o'ynaymiz yokida men eng sevimli bo'lgan bitta kitobimni sizga jo'nataman. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, faqat O'zbekistonda bo'lsangiz. Tezroq harakat qilamiz. Mayli, 2 daqiqa qo'shimcha ekstra time berdim. Tezroq harakat qilishimiz kerak, do'stlar. Faqat bu emas, agar yaxshi harakat qilib, darsda aktiv, muntazam qatnashib, vazifani vaqtida bajarsanglar, nafaqat stol tennisi bilan kitob va hindistonli bitta qiz bola bilan tanishtirib qo'yaman, gaplashamiz, gruppaga kirib o'sha kursni oxirrog'ida kimda kim 2-3 kishi agar yaxshi qatnashsa hindistonlik bir qiz bilan gaplashtiraman. O'zim do'stim, bemalol gaplashishlar mumkin o'sha ishaning to'g'risida, kinolar haqida yoki qiziqishlaring haqida gapirsanglar bo'ladi. Bu sizlarga nature motivatsiya bo'ladi. Motivatsiya bo'ladi. Tabiiy motivatsiya bo'ladi. Shuncha o'rgandim va o'sha bilimimni chet ellik bilan, dash mayli hindistonlik bo'lsa ham u bilan gaplashib ko'rdim amalda. U meni tushundi, men uni tushundim, hammamiz xursandmiz. Shunaqa motivatsiya olishingiz mumkin. O'shaning uchun do'stlar, aktiv qatnashinglar. Darsimiz har doim 19:00 da, keyinchalik dars vaqti va kuni o'zgarishi mumkin, keyinchalik aytaman. Lekin YouTube kanalimga a'zo bo'linglar. Telegram kanal linki ham gruppada bor. Uzr, reklama ketdi. Xo'p, keyingisi o'qiymiz. Men savol beraman. Birinchi yozgan kishi adashmasam men savol beraman, birinchi yozgan kishi o'qiydi, keyin ikkinchi yozgan kishi navbat-navbat bilan ketadi. Xo'p. Do you like your name?
Yes. So of course, I love my name because my grandfather gave it to me. My name is very beautiful for me. Okay, really good answer. What do you do in your free time? Thank you. Okay, yaxshi. I like my video, nima sinonim bo'lishini bilolmadim. Nimaki? My free time. Free time. Bo'sh vaqt. Okay. Leisure time. Leisure time bo'lishi mumkin. Free time, leisure time and spare time. Which one? In my leisure time, the boshlab aytishim mumkin. I usually read a couple of books and when I have got free time, I spend my time on social media, such as, or for example, Telegram, Instagram, YouTube, doesn't matter. Okay. In my leisure time. Mm-hmm. I think in your leisure time, you usually sleep. Maybe. And my leisure time, very fun events. No, sleepmas. Sleepmas, ha? Yaxshi. Sleep bo'lmasin. Hozir sleep qiladigan joyimiz. O'pirishimiz kerak. Alslan olib magistrda. Kanada, Amerika, Yaponiya qilish kerak. Yaxshi. Kengisi Fayoziddinova. Do you like your name? Can you hear me, Fayoziddinova? Xo'sh. Do you want to speak? Okay, yaxshi. Keyingisi. Nigoraxon. Okay. Telefon. Do you like your name? Hammaga o'zim ishlayapti. Do you like your name? Nigoraxon. Do you like your name? Xo'p, kengisi. Xo'p, kengisi. Do you like your name? Yes, I like my name. Well, yes, I quite like the way my name sounds in my language. In addition, it's so meaningful because my sister picked up for me. I love my name. Love my name. Yaxshi, zo'r javob bo'ldi. Do you like your name, Sevara? Xo'p, yaxshi. Do you like your name? Mirzabayeva? Well, yes, I quite like the way my name sounds in my languages. In addition, it is very meaningful because my grandfather picked it for me. It means to have a pure heart. Pure heart. Zor. Faqat languages... Daki es toplasang meni tillarimda bo'lib qolmasin. Bitta tilda, o'zbek tilida o'shuncha. Keyingisi, can you tell me do you like your name?
Rastlanınca. I quite like the way my name sounds in my language. In addition, language. Manifold because my father painted it for me. Picked it for me. Yaşı. Do you like your name? Mahmuda? Assalamu alaikum. Will, yes, I quite like the way my name sounds in my language. In addition, it's very meaningful because my mother picked it for me. It means was şuna koyalım mı? Of attention. Doğru okudum nüshalık. Yaxşı yaxşı olmaz. Zor. Can you tell me your name? Özür. Toxtayın mı? Ben size savol verdim. Can you tell me your name dedim. Siz boşa gitesin. Ben başka savol verip koyup. Özür. Birinci savol gəkəriyin. Başka savolun verişi mümkün. Do you like your name? İndi cevap verin. Well, yes, I quite like the way my name sounds in my language. In addition, it's very meaningful because my grandmother picked it in for me. It means the force. It means the... The force. The first. Muqaddam xon. Yaxshi. Qarayli, picket o'rniga, picket o'rniga, pickup o'rniga choose yoki select dem qo'llasangiz bo'ladi, faqat o'tkazma shaklini qo'llaymiz. Selected ID qo'shimchasini qo'shib yoki mana bu choose deb qo'llasangiz bo'ladi, faqat picket emas. Okay? Kim qoldi? Kim aytadi? Do you like your name? Kim qoldi? Hamma aytdi, to'g'rimi? Xo'sh, do'stlar, mavzu bo'yicha kimda savol bor? Agar hech kimda savol bo'lmasa, bitta qo'shiq eshitib yakunlaymiz. Agar rozi bo'lsanglar, bemalol, majbur emas bu. Okay? Xo'sh, hech kimda savol bo'lmasa, dars yaxshi bo'lgan bo'lsa, 5 ta plus qo'yamiz, 4 ta plus qo'yamiz. 4 ta plus qo'yamiz. Okay. Dars zo'r bo'lgan bo'lsa 4 ta plus qo'yishga majburmasizlar. Agar zo'r bo'lgan bo'lsa 4 ta 5 ta plus qo'yamiz. Agar shunchaki nimadir olgan bo'lsangiz, bitta plus qo'yamiz. Darsga baho beramiz pluslar bilan. Hammaga rahmat. Agar kimda-kim darsda yarmidan qatnashayotgan bo'lsa yoki da umuman qatnasha olmagan bo'lsa, boshqalarga ham aytib qo'yinglar. Hozir kechqurun soat 11 gacha YouTube kanalimga joylayman mana shu darsni. Qayta ko'rishinglar mumkin. Sizlar bilan ilm so'qmoqlari loyihasida ingliz tili darslari bo'lyapti. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Kimda savol bo'lsa, lichkamda kutaman. Ikki vazifalarni bajaringlar. Stol tennisini o'ynashimiz mumkin, kitob olishinglar mumkin va yana bir ikkita sovg'alar beraman aktiv qatnashgan o'quvchilarga. Bye, see you, take care, have a nice time everyone. Thank you.